Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun mebelchi ukamiz Asilbek xonadoniga kelganmiz. Yurovering operator birma-bir ko'rsatamiz. Texnik o'tirg'ichlar, mana patinka tergani, patinka tergani, mana krimolar va bu ham yangi yasabsiga buni. Ha, bu ham yangi yasalgan. Bular qancha bo'lyapti narxi? Buni aka 1,5 million sotilyapti. Hozirda mana shu tayyor borligi uchun 1,3 million so'mga berib yuboramiz. 1,3 million so'm. Bizni obunachilarimiz kelsa-chi? Kerak bo'lsa undan ham tushib beramiz. Yozib boricha. Yetkazib berishlar qanaqa? Yetkazib olib borib o'rnatib berishlari ichida. Atilgan summasiga. Videomiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Do'rmon qishlog'idan bo'lyapti do'stlar. Bemalol ukamiz o'zida murojaat qilib olib ketishlari mumkin. Pastga nomerlarni yozib beraman. Va boshqa mahsulotlarni ham yasattirib olib ketishlari mumkin. Ukamiz bemalol yasab beradi o'zlari. Do'stlar, bizni podpiska bo'lmasdan kuzatayotganlar, podpiska bosib qo'yinglar, shunchalik mehnat qilyapmiz.